Mirkomul Bek Abdullayev degan birodarimiz. Ustoz, savol. Namozda imomga ergashuvchi kishi boshqa birov eshitadigan darajada kulib yuborsa hukmi qanday bo'ladi? Javob uchun rahmat debdilar. Bizni mazhabga ko'ra bir kishi boshqa bir odam eshitadigan darajada to'liq namozda kulib yuborsa namozi ham tahorati ham sinadi. Bunga dalil bor. Nabi alayhi salatu vesselam'dan deyilgen kim uşa balagatki yetken buluş gerek. Balagatki yetken kişini mutlak namazda kahkah atıp külüşlegi namazını büzedi, taharatniyen büzedi degenler. Şunu fukahalar keltiradi, külgünü türleri var. Külgü boshqa odam eshitadigan darajada kulsa qahqahga kiradi shu. Muxtasara vaqoyada qahqahatin balighatin fi solatin mutlaqatin kelgan. Qahqaha boshqa odam eshitadigan darajadagi kulgiga aytadi. O'zi eshitadigan darajadagi kulguni arablarda dahk deyiladi, dahk. Bunda tahorati sinmaydi-yu, o'zining namozi buziladi. O'zi eshitadigan darajada kulsa. Lekin o'zi eshitmaydigan darajadagi kulgini tabassum deyiladi. Tabassumda namoz ham buzilmaydi, tahorat ham buzilmaydi. Boshqa odam eshitadigan darajada balog'atga yetgan kishi mutlaq namozda kulsa, tahorati ham sinadi, namozi ham buziladi. Mutlaq namoz bilan mutlaq bo'lmagan namozning farqi nima desa, mutlaq namoz ruku sajdasi bor namoz. Mutlaq bo'lmagan namoz bu janoza namozi. Janoza namozida farazan deydik, bir kishi kulib yuborsa namozi ichida tahorati sinmaydi.